Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündəlik xəvərlər proqramımızga xoş gəldinglar. Mən Hidayət Musacan. Bugün 11 ayının 1 günü düşənbə. Hammalarına şu vaxtda xeyirlik bolsun. Aziz görürmənlər, tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlər proqramımızın təfsilatında bolsun. 31 oktyabr kechda Dunya Uyg'ur Qurultiyi raisligi maxsus yig'in o'tkazib, bu yil 11 oyning 13 kunidan 14 kunigacha Chexiyaning poytaxti Pragada o'tkaziladigan 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining tayyorlik xizmatlarini umumyuzlik ko'zdan kechirdi. Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqunaysa apandi yig'inda qilgan so'zida Pragdagi qurultayga bevosita kelib qatnashadigan vakillarga viza masalasida qulaylik yaratib berish haqida o'zining oldingi kuni Chexiya tashqi ishlar ministrligining mas'ullari bilan maxsus ko'rish ilib borganligini, Germaniya tashqi ishlar ministrligiga bu vaqtda maxsus talabnoma yo'llaganligini, hozirga qadar 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining 150 nafardan ortiq rasmiy vakili va kandidat vakilining Chexiyaga kirish vizasini ilib bo'lganligini, boshqa vakillarning viza iltimoslarining jiddiy davom qilayotganligini, Chexiya tashqi ishlar ministrligining viza masalasida qurultay vakillariga qulaylik yaratib beradiganligi haqida va'da berganligini bildirdi. Ondan boshqa yana 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyi tayyorlik komiteti bugun uqtirish tarqitib, qurultayning rasmiy vakil va kandidat vakillaridan Pragda o'tkaziladigan qurultayga kelib kelmaydiganligi haqida 11 oyning 6 kunidan burun qurultay tayyorlik komitetiga aniq javob berishini, agar kelinmaydigan bo'lsa buning konkret sabablari haqida qoyil qilarlik sabab ko'rsatishini, shundaqla ulardan 7 navbatlik qurultay ichilishdan burun eng oz 36 oylik uyg'urlik badalini to'lab bo'lishni talab qildi. Agar vakillar hech qanday sabab ko'rsatmay 7 navbatlik qurultayga qatnashmagan taqdirda ularning vakillik salohiyati avtomatik holda amaldan qoldiriladi. Dunya Uyg'ur Qurultiyi markaziy ishxonasining bildirishicha bu qitim Pragda o'tkaziladigan 7 navbatlik qurultayning kun tartibi asosi jaddan shakllangan bo'lib, 2017-yil 11 oyda Germaniyaning Myunxen shahrida chaqirilgan 6 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyida demokratik usulda saylab chiqilgan hozirgi rahbarlik hay'ati 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyida yangi vakillarga va xalqimizga 6 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining o'tgan 4 yil mobaynida ilib borgan umumiy xizmatlari va moliya kirim chiqim ahvoli haqida tafsiliy doklad va hisob berishga hozirlanmoqda. Bu navbat Pragda o'tkaziladigan qurultay jarayonida Dunya Uyg'ur Qurultiyining navbatdagi raisi Dolqunaysa apandi qurultayning umumiy xizmatlari va Uyg'ur soti, shundaqla navbatda milliy harakatimizda saqlanayotgan masalalar haqida doklad beradi. Dunya Uyg'ur Qurultiyi ijroiya komitetining raisi Umarqalat apandim qurultay ijroiya komitetining qo'lga keltirgan natijalari va ijroiya komiteti tarkibidagi har qaysi komitet va markazlarning xizmatlari haqida, qurultay tashkiliy ishlariga mas'ul muavin raisi Parat Yo'ronqash apandi qurultayning tashkiliy jihatda ilib borgan xizmatlari va qurultay tarkibidagi qarindosh tashkilotlarimizning faoliyatlari haqida tafsiliy ma'lumot beradi. Qurultay fondining raisi Abdujalil Ahmad apandi bo'lsa qurultayning 4 yildan buyon umumiy kirim chiqim ahvoli haqida hisob beradi. Oxirida qurultayning bosh taftishi Abdulhakim Idris apandi qurultay taftish hay'atining 4 yildan buyon qurultay rahbarlari va qurultayning har qaysi organlarining tashkiliy intizomi haqida ilib borgan umumiy tekshirish dokladini taqdim qiladi. Doklad berish va moliyadan hisob berish oxirlashgandan keyin 6 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqunaysa boshchiligidagi rahbarlik hay'ati kollektiv iste'fosini sunadi. Orqadan 7-8 kishilik tarafsiz devon hay'atining nazoratchiligida 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining yangi rahbarlik hay'ati yushurin bilet tashlash usuli bilan saylab chiqiladi. Qurultay markaziy ishxonasining bildirishicha Yevropa va Chexiya parlamentining a'zolari, Yevropadagi bir qism davlatlarning hukumat amaldorlari, Uyg'urlar masalasi bo'yicha dunyoga to'nilgan germaniyalik tadqiqotchi Adrian Zines apandini o'z ishiga olgan 30 dan ortiq yuqori darajali chet ellik arbob bu yil 11 oyning 13 kunidan 14 kunigacha Chexiyaning poytaxti Pragda o'tkaziladigan 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining ichilish murosimiga bevosita kelib qatnashadiganligini bildirgan. 11 oyning 11 kuni kechda Pragda o'tkaziladigan vakillar va sharaf mehmonlarining uchrashish yig'inida 7 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining yangidan saylab chiqilgan rasmiy vakillariga vakillik guvohnomasi tarqitib berildi. Ondan boshqa yana uzun yillardan buyon Sharq Turkiston milliy mustaqillik ko'rishi uchun izchil fidokorlik ko'rsatib kelgan tövbekor peshqadam milliy ustozlarimizga 6 navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyi tarafidan maxsus sharafnoma taqdim qilinadi. Uyg'urlar masalasi xalqaro muhim masalalarning biriga aylangan va Uyg'ur milliy harakati tarixiy bir burilish nuqtasiga qadam qo'ygan intayin alqiliq paytda chaqiriladigan 7 navbatlik qurultayda qurultayning yangi rahbarlik hay'ati saylab chiqilish bilan birga yana milliy harakatimizning bundan keyingi yangi strategiyalik plani va yo'l xaritasi turg'izib chiqiladi. Qisqartılgan nomi G20 deb atalgan 20 davlat guruhi yig'ini Italiyaning poytaxti Rimda ichilishdan bir kun burun, ya'ni 29 oktyabr kuni Xitoyga qarshi parlamentlar komiteti, ya'ni IPACning a'zolari Rimga to'planib, dunyo rahbarlarini klimat o'zgarishi masalasiga Xitoyning kishilik huquq tafsandichilik masalasini tegish etmaslikka chaqiriq qilgan.
Xitoyga qarshi parlamentlar komiteti, ya'ni qisqacha IPAC deb atalgan bu komitet o'tgan yili 4-iyun kuni qurilganligini e'lon qilgan edi. Mazkur komitet Amerika Kengash palata a'zosi Marko Rubio va Robert Menendez, Yevropa parlamentining a'zosi Reinhard Bütikofer va parlament a'zosi, Angliya konservativlar partiyasining sobiq rahbari Ian Duncan Simsni o'z ichiga olgan 9 davlatning parlament a'zolaridan tashkil topgan 18 dongliq parlament a'zosidan tarkib topgan. Angliya konservativlar partiyasining sobiq rahbari, parlament a'zosi Ian Duncan Sims apandi IPACning yig'inining ichilishida so'z qilib, IPACning bu yig'inni azaldan ko'rilib boqmagan deb tasvirlagan. U yana mundaq degan: Bizning maqsadimiz 20 davlat guruhiga a'zo davlatlardan ularning Xitoy hokimiyati dunyoga ilib kelayotgan g'oyasur tahdidini oshkora e'tirof qilishni talab qilish. Mayli pul muomala sistemasiga buzg'unchilik qilish, yer shari savdo qoidasiga pisat qilmaslik, Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizish, Hong Kong to'g'risidagi xalqaro shartnomani buzish masalalarida va yoki Tayvanga tajovuz qilish tahdidi haqida bo'lsin, Xitoyga so'z qilishning vaqti keldi. Demokratik davlatlar bunday xalqarалық yig'inda Xitoyga xolig'ini qiladigan fursatni bermasligi kerak. Mazkur yig'inga qatnashgan a'zolar IPAC, ya'ni Xitoyga qarshi parlamentlar komiteti qurilgandan buyon tunji qitim yuz ko'rishgan bo'lib, yig'inga kelinmagan a'zolar sin ko'rinishi orqali o'zlarining uchorini yo'llashgan. Mazkur yig'inga Dunya Uyg'ur Qurultiyi London ishxonasining mudiri Rahima Mahmud xonimi qatnashgan bo'lib, u yig'inda so'z qilib mundaq degan: Dunya mening xalqim dush kelayotganlarni ko'rmasga sog'inida o'zimni shundoq chorasiz his qilaman. Har qitim dunyo rahbarlarining Xi Jinping bilan qo'l ilishib ko'rishganini ko'rganimda, mening xalqimning mavjudligi ular uchun muhim emas ekan deb o'ylab qolaman. IPACning a'zolarining ko'pinchisi Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarni bostirishiga qarshi faoliyat ilib borganligi uchun Xitoy tarafidan jazo tadbiri yurgizilgan. Xitoy tarafidan jazo tadbiri yurgizilgan Litva parlamentining a'zosi Doili Sakalina xonimi bu yig'inga qatnashgan bo'lib, u mundaq degan: Men Litva parlamentida Uyg'ur qirg'inchiligini tonish haqida qonun loyihasi o'tirg'a qo'yganligim uchun Xitoy menga jazo tadbiri e'lon qildi. Men o'tirg'a qo'ygan qonun loyihasining parlamentdan o'tganligidan to'liq xursandman. Tarix rostliq qayta takrorlanyotadi. Biz rostliq Xitoyning klimat o'zgarishi haqida bergan va'dalarda turdiganligiga ishonamdik. Biz mushundaq sharoitda rostliq Xitoy bilan hamkorlashamdik. Men bundaq bo'lmasligini umid qilaman. Mazkur yig'inga yana kishilik huquq faoliyatchisi, Hong Kongning sobiq qonun belgilaguvchilaridan Naysil Lobbyvasti naq maydondan, Tayvan tashqi ishlar ministri Joseph Wu tor orqali qatnashib, erkin dunyoni demokratiyani qo'g'dashga chaqiriq qilgan. Amerika Uyg'ur birlashmasining tashkillashi bilan Tibetlar, Hong Kongliklar va boshqa kishilik huquq faoliyatchilari 30-oktyabr kuni Amerika Davlat Majlisining oldidagi ommaviy maydonda zo'r ko'lamli birlashma yig'ilish va nutq faoliyati o'tkazib, Amerika hukumatida muzokara qilinayotgan Uyg'ur majburiy emgakini cheklash qonun loyihasining tezroq ma'qullanishini talab qilishdi. Bu qitimqi faoliyat orqali yana majburiy emgakning oddiy zamonaviy qullar emgaki bo'lmasdan, butkul insoniyatning o'rtaq vijdoniga va mas'uliyatiga chetishlik zo'r masala ekanligi yana bir qitim ta'kidlandi. Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi Quzat Altay apandining riyosatchiligida o'tkazilgan mazkur faoliyatga o'tgan bir necha haftadan buyon Amerika va Yevropadagi cho'ng axborot vositalarida o'zining Xitoy kompartiyasi va Xitoy hukumatining insoniyatga qarshi jinoyatlarini ayblash bilan har qaysi sohaning diqqat markaziga aylanib qolgan dongliq basketbol cho'lpini Anas Kanterning qatnashganligi bu qitimqi faoliyatning kayfiyatini texmi yuqori pallaga chiqardi. Belgilangan vaqtdan sal o'tganda Anas Kanter hamrohlari bilan maydonga kirib kelganda, yig'ilish ahli guldiras olqish sadolari va qiyoqas cho'qonlar bilan uni qizg'in qarshi oldi. Faoliyat kun tartibi bo'yicha Anas Kanter oldi bilan so'z oldi. U o'zining Erdo'g'an hukumatini ayblash bilan Turkiya hukumatining dushmaniga aylanib qolganligidagi reallikdan gap boshlab, navbatda adolat va haqqoniyat uchun so'z qiluvchilarning har qachon ta'qibga va razillatga elinadigan qisosga giriftor bo'layotganligini, navbatda sonsizlagan kishilarning dal mushunda qismatga duch kelayotganligini, bo'libmi Xitoy hukumati shu qadar og'ir zulmlarni ijro qilayotganda, dunyodagi shuncha ko'p sonning buning sukut qilayotganligini, dal mushu ochiq reallik uni haqiqat ustida so'z qilishga undiganligini alohida ta'kidladi. Anas Kanter so'zining oxirida mikrofon orqali o'zining Xitoy raisi Xi Jinpingga yo'llagan chaqiriqida yana bir qitim Uyg'urlarni alohida tilga oldi. Uning bu uchurlardagi mono jumlalar yana bir qitim yig'in ahlining yurak torini chekdi. U bu vaqtda mundaq dedi: Uyg'ur qarindoshlarim, hadi sing'illarim, Uyg'urlarga hurlik tilayman. Bardam bo'lish bilan birga Xitoy kompartiyasidan ota-onanglarning hamda qavm qarindoshlaringlarning qayerdaligini so'rashdan qat'iy to'xtab qolmanglar. Xitoy hozir qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat bilan mashg'ul bo'lyapti. Erkinliklarni qo'lga olguncha hargiz to'xtamanglar. Sharq Turkistonga erkinlik. Bu qitimqi yig'ilish faoliyatiga Amerika hukumatidagi bir qism xodimlar, jumladan Amerika Davlat Majlisining bir qism a'zolari o'zlarining yozma bayonotlarini avatgan edi. Yig'ilishga kelgan Uyg'ur faoliyatchilardan Kommunizm qurbonlari xotira fondining xodimi Javhari Ilhomning navbatdagi majburiy emgak masalasi haqida so'z qildi. U o'ziga o'xshash sansizlagan Uyg'ur yoshlarining ota-onasidan juda bo'lgan holda Xitoyning eng cho'ng paxta bazasi bo'lgan Sharq Turkistonda zamonaviy qullarga aylanayotganligini ta'kidlab, bu xil majburiy emgak hamda uning ta'minlash zanjiriga qarshi turishning muhimligini yana bir qitim eskartdi.
Yig'ilishga Tibetlar va Hong Kong demokratchilarining vakillari qatnashgan bo'lib, bularni Uyg'ur diyoridagi majburiy emgak masalasi hamda Uyg'ur majburiy emgakini cheklash qonunini ma'qullashning zarurligini alohida ta'kidladi. Amerika Kengash palatasining partiya hal qilgan bir guruhga a'zosi Beijing qishloq olimpikini boykot qilishga doir qonun tuzish loyihasi tayyorlab, uni Amerikaning davlat mudofaa xomchut qonuniga kirgizishni talab qilgan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur qonun tuzish loyihasida Amerika amaldorlarining hukumat puli bilan Beijing qishloq olimpikiga qatnashi cheklangan. Shundaqla Xitoy Kompartiyasi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini o'z ichiga olgan hozirgi mavjud kishilik huquq dafsandichiligiga xotima berishga chaqirilgan. Agar Cumhuriyetçi Kengash palata a'zosi Mitt Romneyning boshchiligida o'ttirg'a qo'yilgan bu loyiha ma'qullansa, u Amerikaning 2022-yillik davlat mudofaa xomchutiga kirgiziladi ekan. Biroq qonun tuzish loyihasida hukumatning Amerika tanharakatchilarini, shundaqla Amerika Olimpik komiteti, Meyiplar Olimpik komiteti va ularning xodimlarini pul bilan ta'minlashi cheklanmagan. Reuters agentligining xabar qilishicha, Mitt Romney bu xil boykot qilishning Xitoy Kompartiyasiga ziyon yetkazadiganligiga doir qilgan so'zida, bu xil boykotning Amerika tanharakatchilariga emas, Xitoy Kompartiyasiga ziyon yetkazadiganligini ta'kidlagan. Bu qonun tuzish loyihasi Kengash palatasining demokratlardan bo'lgan a'zosi Tim Kaine, Ed Markey va jumhuriyatchilardan bo'lgan a'zosi Todd Young qatorliqlarning qo'llashiga erishgan. Biroq Biden hukumatining Beijing olimpikiga qanday pozitsiya tutganligi texi aniq emas. Oqsaroy ilgari bu masalaga ittifoqdosh davlatlar bilan maslahatlashib qaror qiladiganligini bildirgan edi. 21 oktyabr kuni Birleşken Devletler Teşkilatı'daki 43 devlet birleşme imzalıq bayanat e'lon qilib, Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda Uyg'urlarga qaratgan keng ko'lamlik bostirish va tutqun qilish harakatini qattiq tanqid qilish bilan birga, Xitoydan Birleşken Devletler Teşkilatı kishilik huquq oliy komissarining va mustaqil kuzatuvchilarning Sharq Turkistonda erkin tekshirish elib berishiga yo'l qo'yishni talab qilgan. Oldin qitim 39 davlat Uyg'urlar masalasida Xitoyni ayblab birlashma bayonot e'lon qilgan bo'lsa, bu qitim Turkiya qatorliq 4 davlatning qo'shilishi bilan Birleşken Devletler Teşkilatı'da Uyg'urlar masalasida Xitoyga qarshi birliksab qurgan davlatlarning soni 43 ga yuksalgan edi. Turkiyaning Birleşken Devletler Teşkilatı'da Uyg'urlar masalasida Xitoyga qarshi birliksab qurgan davlatlarning qatoriga qo'shilishi Xitoy hokimiyatini qattiq cho'chitdi. 28 oktyabr kuni Xitoyning Birleşken Devletler Teşkilatı'daki muavin elchisi King Shuang Turkiyadan o'ch ilish maqsadida maxsus bayonot e'lon qilib, Turkiyani Suriyaliklarning kishilik huquqiga hurmat qilishga chaqirgan. Turkiyaning Birleşken Devletler Teşkilatı'daki bosh elchisi Fyodor Snerli o'g'li Xitoyning bu ayblashiga qarata, biz kishilik huquqni insonlarning kishilik huquqini dafsanda qilayotganlardan o'rganmaymiz deb javob qaytargan. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın 76. növbətlik umumiy kengişida Amerika prezidenti Joe Biden ve Türkiye prezidenti Erdoğan'la Uyg'urlar meselesini tilga olgandan sirt, Slovakiya Cumhuriyetining prezidenti Zuzana Çaputova sin orqali qilgan nutqida Uyg'urlar meselesini tilga olgan edi. Yevropa Sharq Turkiston birligining o'rnalashtirishi bilan matbuotlarga to'lgan jasur lager shohidlarimizdan Gollandiyadagi Qalbini Sidiq xonim bilan Fransiyadagi Gulbar Xotivoji xonim ikkisi 11 oyning 6-kunidan 11 oyning 21-kunigacha Germaniyaning Myunxen, Augsburg, Regensburg, Würzburg, Frankfurt, Göttingen, Leipzig, Berlin, Hannover, Karlsruhe shaharlarida va Chexiyaning poytaxti Pragda mustabid kommunist Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlari va lagerlarda jarayon qilgan echinishli tragediyalar haqida guvohlik berish va axborot e'lon qilish faoliyatlariga qatnashdi. Yevropa Sharq Turkiston birligining raisi va Dunya Uyg'ur Qurultiyining Yevropadagi xizmatlarga mas'ul alohida vakili Asqarjon apandimning bevosita yetakchiligi va riyosatchiligida jami 15 kun davom qiladigan mazkur faoliyat 11 oyning 6-kuni Germaniyaning Myunxen shahrida rasmiy boshlanadi. Yevropa Sharq Turkiston birligining o'rinlashtirishi bilan elib beriladigan maraton shaklidagi mazkur faoliyatga Germaniyadagi siyosiy partiyalar, xalqaro kishilik huquq tashkilotlari, diniy jamiyatlar, yerlik o'quvchilar uyushmalari, universitetlar va Germaniya matbuotlari yaqindan moslashib beradi. Hürmetli görünmeliler. Uyg'urda Dunya Uyg'ur Qurultiyi televiziyesi kündilik xewerler programmasini diqqatingizga sunduk. Keyin qitimliq programmamiz ko'rishaylik. Ko'rishga omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.